Misha! Ha, mosolsiramay o'la. Ey, qarab dolali ish bor. Ha, yaxshimisan? O'tir. Nimaga? Ichib oldingmi? Bo'xt ichaman o'zi, 1 so'm yo'g'i sog'dim. Ha, lekin bitta maslahatli ish bor edi. Baqirma, sigirim uxlayapti, olmaydi. Nima gap, gapir. Bitta boy tanishim bor. Ana shunga bir uy quribdi, cho'tga bitta eshik ekam ekanda. Ha, keladimi hozir ashu odam? Ha, hozir. Ha, bo'ldi, bo'ldi, kelsin, o'zimiz yaxshilab qarab yuboramiz hozir. Faqat 10% menga berasan. Ha, bo'ldi, bo'ldi, beraman, hijolat olma, o'zimiz mazali gap qilamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Moshinaga bilan tanish keldi shekilli. Bo'ldi, chiqaylik. Давай, давай, ketdik, ketdik. Ey, kimni qarab boramiz? Bu keladi tanishing Ha, keladi, keladi. Yo, men boraymi 3 4 Keladi, hozir keladi. Ha, kelmayapti-yu. Tanishing jinni pinni emasmi? Ha, men qaydan bilaman, tezroq maqsadga o'tish. Endi shu desangiz aka, bitta zo'r qilib uy solganman. Shu bitta darvozasi qoldi, shu odamlar tavsiya qilib, anaqa qilgani uchun sizga ishonib kelyapti. Uka, menga ishonib to'g'ri qilsan. Men Amir Olimxonni uyiga darvoza qo'ygan darvozachiman. Mahallada Misha darvozasi sen любой taniydi. Ko'rmadi darvozalarga o'taman. Uka, endi mana darvozani ko'ryapsizmi? Bunisi 4,5 million so'm. Banosini qarang, bu gullarni qarang. Bu 48 listdan bo'lgan. Narxi 6,5 million so'm. Shogirdlarim bilan uxlamasdan qilib chiqamiz. Mana manosi nejavikalik 5 million so'm. O'q o'tkazmaydi, o'q o'tkazmaydi. Mana manosi. Kim meni oldimga kelsa Misha sahiy deydi. Mana shu videoga bitta like bosasiz, kommentariyada 3 do'stingiz belgilaysiz, mana shu videoga bitta istoriyaga qo'yasiz. Bir haftaning ichida kim komment ko'p like qilsa, mana shuni 2,5 million so'mga berib yuboraman. 2,5 million so'm. Mana mana darvozamiz. Bu qarang yulduzlarni 6,5 million so'm bu. Manosi ham 5 million so'm. Xohlaganingizni tanlab oling. Agar bu yerda sizga yoqqan darvoza bo'lmasa, bir haftaning ichida uyingizga mos keladigan, didingizga mos keladigan любой turdagi darvozani yasab beramiz. Aka, shu desangiz mashina chaqirib qo'ydim, shular olib ketgan. Shu ko'rinmayapti shu. Ha, nimaga chaqirasiz? Bizda O'zbekiston bo'ylab yetkazib o'rnatib berish xizmatlari mavjud-u. O'zi bu manzil qayerda? Odamlar so'raganga nima deb anaqa qilaman? Oqberiga ketish yo'li, mustahkam ko'cha, Cho'mog'ich mahallaga kirishdagi mahalla. Siz izlab yurgan, siz izlamoqchi bo'lgan barcha turdagi darvozalar bizda mujassam. Murojaat uchun pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin.